uchrashuvlari namoyishini bugun ham davom ettiradi. Yaxshi bilasiz, birinchi davra yakuniga yetish arafasida qoldirilgan 8-chi tur uchrashuvlari o'tkazilmoqda. Kecha boshlangan turnirlarda durangni ham qo'ldan chiqardi, ya'ni mag'lubiyatga uchradi. Bugun ana shu mag'lubiyat. Bugungi mezbon jamoa bir ochkoni qo'lga kiritdi va Jamshid Saidov boshchiligidagi murabbiyligidagi Qizilqum mehmonda bir ochkolik bo'ldi. Ya'ni Jamshid Saidov ishini mag'lubiyatsiz boshladi. Bugun esa g'alaba qozonish uchun imkoniyati bor. Bunyodkor mavsum boshidagidek agressiv emas. Bunyodkor mavsum boshidagidek g'alabalarni qatorlashtirib tashlayotgani yo'q. Bunyodkor mavsum boshidagidek ega emas. Ikkala jamoa ham o'rta miyonalar qatoridagi jamoalar. Qizilqum ham vaziyatdan kelib chiqib o'z uyida mag'lub bo'lmasligi. Nomigagina bo'ladigan o'yinlar haqida aytayotgan edim. O'ylaymanki, bugun bu holat kuzatilmaydi. Jamoalar tarkibi: Qizilqumda darvozabon Javohir Ilyosov 35-chi raqamda harakat qiladi. Himoya chizig'ida 23-chi raqamda Sheral Jo'rayev jamoa sardori, 13-chi Nikolay Tarasov 5-chi maydonga tushirilgan edi. Alisher Sanoyev zo'r harakat, Jasur Xolto'rayevdagi hujumlarda ishlashini kutgan edim. Hozircha Bunyodkorda Doniyor Rahmatullayev. O'yinda bu to'p darvozaga yo'naltirilgan ehtimoli juda ham katta, chunki zarbani ko'rdingiz. Aleksey Nasko hozir o'yindan tashqari holatda edi. Voy, mana bu yerda esa Javohir to'rtta zarba noaniq ketgan zarba yo'llandi va endi navbat Javohir Ilyosovga. Atalgan soniyani, daqiqani, lahzani, lavhani ko'rdik. Zo'r zarba yo'llangan edi. Suhrob Izzatovmi yana? Yo'q, Doniyor Abdumannopov. Harakat qildi. Xo'p, Ifyanidan uzatma bor. Islom Kenjaboyev jarima maydoni ichiga kirdi. To'pni yetkazdi va gol! Qizilqum hisobni ochishga muvaffaq bo'lyapti. Islom Kenjaboyev bu safar ham o'zi urmadi, lekin raqibni majbur qildi yo'q shu bola. O'yinda durang natija qayd etib bir ochko olishlik. Mana voqealar rivoji qanday kechgan. Xo'p, 4 ta himoyachi, 5 ta himoyachi jarima maydoni ichida. Tushunmadim. Aylantirib debdimi yoki Suhrobning yelkasiga tegib aylanib ketdimi to'p? Chunki o'ta o'tkir burchak ostida edi. Ha yo'q, qoyil va original tarzda kiritilgan gol. Hattoki o'sha Arsenalda o'ynagan Bergkampning. Xo'p, bu pallada esa maydon egalari yana bir imkoniyatga ega bo'lishmoqda. 43-chi daqiqa tugadi. Islom Kenjaboyev bu safar ham gol kiritishga muvaffaq bo'lishdi. Bitta penaltini aniq ijro eta olmadi. Ikkala vaziyatda ham katta sahnaga Kenjaboyev. O'tni bilan jarima maydon ichida penalti ikkinchi marotaba Bunyodkor darvozasi tomon qaratilmoqda. Bu yerda Islomjon Toshpo'latovga to'pni keltirib beryapti. Suhrob Sultonov oldida yana bir vazifa. Qarang, mavsum boshidan buyon 10 marotaba penalti belgilangan, shundan 7 tasini bartaraf qilgan. Islomjonning zarbasi va bu safar gol. 2-0 Qizilqum. Ancha ishonchli Jasurbek Yoqubov bu safar ham penaltiga sababchi bo'lib qolyapti. Suhrob topdi-yu, lekin kechikdi bu safar. Darvoza tomon yo'naltirildi, biroz noaniq. Endi nima bo'ldi?
VAR ko'rib chiqsa kerak. Ofsayd bormi yo'qmi? Bu birinchi savol. Bunyodkor futbolchisi jarima maydoni ichiga kirdi. Top uchun kurashilyapti. Oh. Azbek Usmonov. Ahmadjon Anvarovning oyog'iga kontakt bor edi bu yerda adashmasam, qarang. Ammo topga birinchi bo'lib yetish degan falsafa ham bor futbolda. Hayqiriq yangradi menimcha. Gol. Yo'q. Yo'q. Golsiz. Nahotki shunchalik ko'p bo'lsa deb endigina o'ylab boshlagan edim. Bunyodkor muxlislarini Rasul Yo'ldoshev yo'llagan zarba noaniq ketmoqda. Yohir Ilyosov to'p yo'nalishini topgan. Ammo top darvozaga ham unga ham borib yetmagan. Noaniq zarba. Islom Kenjaboyev zarba. Zor uzatma, qoyil maqom uzatma, lekin ijro qila olmadi. Yuqoridan o'tib ketdi. Zulqumda bir futbol beriladigan bo'ldi. Sultonovning o'rnida. Mana bu yerda Mahmudjon hammasini to'g'ri bajargan, ammo Javohir ziraklikni yo'qotgan. Jare maydoniga to'p yetkazib berildi. Qizilqumni hamma futbolchisi o'sha Orozov yaxshi o'ynadi. Tur deyapti. O'rozov yana to'pni olib qo'ydi. Zarba uchun imkoniyat. Akbarda va yana boyagi ko'rinishmi? Qo'shsin. Shu tomoni tarafdorimiz albatta. Bunyodkorning yana bir hujumi xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Zarba bu safar ham bosh bilan yo'llandi, ammo